Assalomu alaykum azizlar, siz tezkor xabarlar kanalidasiz. Shahram Boyozov meksikalik raqibini nokautga uchratdi. 23 fevral shanba kuni Toshkent vaqti bilan 24 fevral tongida professional boksning super yengil 63,5 kg vazn toifasida ringga chiqayotgan Shahram Boyozov 6 jang 6 g'alaba o'zining 7-chi jangini o'tkazdi. Meksikaning Tijuana shahrida o'tkazilgan jangda o'zbekistonlik bokschi meksikalik Edgar Puera 25 g'alaba 11 mag'lubiyat 1 durang natijasiga ega sportchiga raqiblik qildi. Jang 10 raunddan iborat bo'lishi rejalashtirilgan. Ammo Shahramning 5-chi raunddagi faolligi raqibning nokautga uchrashiga olib keldi va hakam jangni muddatdan avval yakunlashga qaror qildi. Natijada o'zbekistonlik bokschi professional boksdagi 7-chi jangini nokaut evaziga g'alaba qozondi. Puyera esa faoliyatidagi 12-chi mag'lubiyatni qabul qilib oldi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, salomatlik. We'll be right back.